Hop, to'lab kelaman, jonga tegdi-yu. Akbar o'g'li. Ne asabiylashyapsan, tinchlikmi? Karim aka, ko'rmaysizmi, aka? Akam nima bo'ldi? Svet pulini to'layman, 3-4 kunda tugab qolaveradi. Oylikni yetkazib bo'lmayapti bu to'lovlarga, aka. Bu yoqda ro'zg'or bor. Bolam, shunga shunchamidi? Menda bunga zo'r yechim bor-ku. Xabaring bor-a? Uyimizga 2 oy oldin quyosh paneli o'rnatganmiz. Ha, xabarim bor. Foydasi bo'ldimi? Foydasi bo'lganda qandoq? 2 oydan bir elektr energiyaga pul to'lash umuman esdan ham chiqib ketgan. To'lov u yoqda tursan, hatto davlat 1,5-2 million foydasini kartamizga ham tashib beryapti. Ilovadan kuzatib o'tirsang ham bo'ladi. Ham tejiysan, ham qo'shimcha daromadli bo'lib qolasan. Yo'q, Karim aka, mana o'rnatsam bo'lar ekan. Kim o'rnatib berdi? Mana The Solar kompaniyasi. The Solar-ku. Alo. The Solar kompaniyasimi? Xo'p, rahmat kattadan. Karim aka, rahmat sizga. Endi sizga o'xshab ham tejiyman, ham daromad qilaman. Sizga ham kerakmi? Unda ushbu raqamlarga murojaat qiling.